Xorazm tuprog'i, ko'zga to'tiyo, Qalandar xofuzning tori ovozi, Balabaxshi anash xalfaning sozi, Hajixon Komiljon usta Sherozi, Suvora chag'alloq, lazgisimi yo, Xorazm tuprog'i, ko'zga to'tiyo. Xorazm noyob madaniyat, nafis san'at, ulkan ma'rifat o'lkasi. Yurtimizning har bir go'shasiga nisbatan ana shunday jumlalarni ishlatish mumkin. Istiqlol yillarida yurtimizda san'atga, milliy qadriyatlarimiz, an'ana va urf-odatlarimizga e'tibor qaratilayotgani ahamiyatlidir. Bugungi qadriyat dasturimizda o'ynoqi va dilbar lazgi borasida so'z yuritamiz. Marhamat. Har bir xalqning o'ziga xos madaniyati, turmush tarzi mavjud. Jumladan xalqimizning ham maqtanishga arzigulik hayot tarzi va qadriyatlari bor. Ajib bir tarovat ila quloqqa xush yoquvchi bu kuy, navo, lazgi deb aytiladi. Tanavor, shoshmaqom, Andijon polkasi kabi milliylik ufurib turadigan san'at namunalari qatori Xorazm lazgisi ham o'zbek xalqining noyob san'at durdonasidir. Uning yaralish tarixi uzoq o'tmishga borib taqaladi.